Joriy yilning 5-sentyabr kuni yangi Namangan tumani kichik sanoat zonasi hududida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori davlat raqam belgisi 10D354DA bo'lgan M412 rusumli avtomashinasi hujjatlarini tekshirish maqsadida to'xtatgan. Haydovchi tegishli hujjatlar taqdim eta olmagach, uning shaxsi planshet qurilmasi orqali aniqlangan. Elektron planshet yordamida shaxsga aniqlik kiritib, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishni aytganimda, haydovchi avtomashinasini o'toldirib, harakatlanish harakatiga tushib qoldi. Harakatlanish boshlaganda men orqa eshigini ochib, orqa o'rindig'iga o'tirib oldim. 100 metr, 150 metr o'tib, haydovchi to'xtadi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, evakuator yordamida jarima maydoniga olib kelib qo'ydim. Tegishli hujjatlarga ega bo'lmagan holda avtomashina boshqargani yetmagandek, inspektorning qonuniy talabiga bo'ysunmay qochib ketishni afzal ko'rgan haydovchining avtomashinasi jarima maydonidan joy egalladi va haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasi 2-qismi hamda 194-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. So'lim ko'chasida GAI xodim to'xtatdi. To'xtadim. Dokumentlarni so'radilar. GAI xodimidan qochmoqchi bo'ldim, endi dokumentim yo'q, endi mashinani tortib qo'yadi deb. GAI xodimi qochmasin deb zamokdan kalit sug'urib oldilar. Sug'urib olgan taqdirlarda ham men qochmoqchi bo'lib, mashinani xalastoy qilib yurg'izdim. Lekin bu xatoligini bilaman. Hech kimga tavsiya qilmayman. Bu narsa yo'qmi? Uzr so'rayman. Ushbu haydovchi-ku inspektorning chaqqonligi sababli qochib ketishga ulgurmadi, lekin aynan shunday holatni takrorlaydigan ayrim shovvozlarga eslatib o'tamiz. Kundan-kunga axborot texnologiyalari rivojlanib borayotgan bir zamonda qochib ketgan haydovchi va uning transportini topish yo'l patrul xizmati inspektorlari uchun mushkul ish emas. Shunday ekan, qoidalarga hurmat bilan munosabatda bo'ling.